Propan stanovkaga qilish necha pul bo'lyapti? Mashina necha pulga yuradi? Arzoni bor, qimmati bor. Qaysi mashinaga necha pul bo'ladi? Do'stlar, men Ustaxonada Sherzodjonni oldiga keldim. Sherzodjon, o'zi zakazim tiqilyapti, dedi. Bir balo qilib yurib, yana nima qildim? Xo'p, premierning narxlarini aytib ketish uchun Sherzodjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men ham mashinamiz Sherzodjon to'g'rilataman. Sherzodjon, yoshingiz nechida? Yoshim 29 da. Necha yillar beri propan metan bilan shug'ullanyapsizlar? 10 yil 15 yillar bo'ldi. 10 yil 15 yillar beri. Xo'p. Ey, hadavoy, hozirgi paytda narxlarni Sherzodjon shu iloj odamlarni qiziqtirayotgan narxi necha pul bo'ladi? Endi tayyor bo'lishi zakaz yo'q bo'lsa 2 soat 3 soatda bo'lar ekan, mashina yo'q bo'lsa. Mashina ko'p bo'lsa o'chirib yozlar ekansiz, o'sha hisob ko'rasizlar. Ya'ni yangi damasga qo'yapsizlar, propan qo'yapsizlar ekan. Necha puldan necha pulgacha propanlar? Xo'p, damaslarga aka 1 million 870 mingdan 2 million 400 minggacha bo'lyapti. Bu nimasi bilan farq qiladi? Ustanovkan zapchaslari bilan farq qiladi. Original. Keyin podoriginal, shunaqa. Zapchaslarga qarab turib narxlanadi. Xo'p, original va podoriginalni ishlatsa ikkovi bir xil ishlaydi. Ikkalasini ham chiroyli qilib yurgizib beramiz, faqat chidamliligida farq qiladi. Kilometrda raysa qiladi, keyin hit chiqishadi. Ha. Propanda asosan hit u. Ha, propanda asosan hit sasib ketdi. Ana 2.5 million, 2 million necha pul dedingiz? Xo'p, hozir bu mashinaga 2 million 400 minglik stanovka qilinyapti. Hit chiqmaydigan qilib. Chiroyli qilib. Metan necha pul bo'lyapti? Xo'p, metallarimiz ham bor. 2 million 500 mingdan xo'p 3 milliongacha bo'lyapti. 3 milliongacha bo'lyapti. Xo'p, endi Cobalt mashinalar. Bular necha pul bo'ladi? Bular metan ekan-a bu? Bular metan. Xo'p, propan necha pul bo'ladi? Propanlar. Xo'p, propanlar aka 2 million 200 mingdan boshlanadi, prostoylari. Xo'p, 4-inch pakalinalari, hech chiqmaydiganlari 4 million 200 minggacha bo'ladi ularni. 4 million 200 ming. Avvalgi reduktor manikida ham reduktori. Buniki mana oddiy bir reduktor. Oxirgi pakalinalari. Qozon reduktori, do'stlar. Bu yerda reduktorlarda farqi bor, narxda nimasi bo'lsa. Misol uchun buni ko'pchilik metan ustalari ham biladi. Mana reduktor qatta buni. Bilozi bu propan. Nima bu? Metan bu. Metan tozalanyapti bu. Tozalanyapti. Xo'p. Mana 10X'larga necha puldan necha pulgacha bo'layapti? Xo'p, 10X'larga 4 million 200 mingdan 5 million 200 minggacha bo'layapti 10X'larga. Bu o'sha reduktori, kabeli, injektorlar. Zapchaslarda farq qiladi buni. Zapchaslarda farq qiladi. Endi qarang, mana 4 million 200 mingni qo'ysam unda ham yuraveradi, chiroyli yuradi unda ham. Faqat chidamliligida farq qiladi, xolos. Kilometr bilan ana shu ikkalasi rol o'ynaydi. Kilometr rol o'ynaydi. Bari qimmatroq chiqib ko'proq yursa kerak. Xo'p, narxlar tog'larimiz keldi. Nexus 3lar necha pul bo'layapti? Xo'p, Nexus 3lar 3 million 700 mingdan 4 million 400 minggacha bo'lyapti propan stanovkalar. Metan? Metanlarimiz, xo'p, 4 million 50 mingdan 5 million 200 minggacha bo'lyapti. 10X'larga ham metan qo'ysa bo'ladimi? 10X'larga ham qo'ysak bo'ladi. Endi 10X olib, metan yurgan, propandan yurgan yaxshiroq unda. O'zi hozir propan narxi ham bizga yetib qoldi, do'stlar. Rasxoti ozroq. Rasxot oz. 20 ming kilometr yurgandan keyin 10X вообще oz yurar ekan. Shuni 10X bor odamlar kommentariy yozib qoldi, shu gap rostmi yo'qmi? Men hozir taxminan bir 10 mingcha yurdim. Уже 5 ming 6 ming yurganda farq qilishni boshladi, to'g'risi. 5 ming yurganda sraz farq qilishni boshladi. Motorga tushib olgandan keyin kilometr avtomatik ko'payadi. Xo'p, Spark mashinalarga necha pul bo'lyapti? Xo'p, Sparklarimizga propan. Propan 2.5 milliondan 4 million 100 minggacha bo'lyapti ular. 4 million 100 minggacha o'sha nimasiga qarab turib, endi yana qanaqa bizda endi hozir eng hadavoy mashinalar Nexus 3 da aytingni. Endi Nexia 1 lar, Nexia 2 lar menimcha hammasi qo'yilib bo'lgan. Ular qo'yilib bo'lgan ularga. Endi asosan hozir 10X ga qo'yilyapti asosan. Nimachi trekerlar? Trekerlar ham trendda hozir. Trekerlar motori bir xil bo'ladi 10X bilan. Faqat kuzovda raysa qiladi, lekin kilometr jihatdan ko'proq chiqadi kilometr ularda. Yengillar mashina. Qandaydirki yaxshi ishlagan ularda. Narxi ham o'shunaqami, o'sha bir stanovkalari 10X bilan pashti bir xil yuradi ularki. Faqat balon sig'imida raysa qiladi xolos. Orqadagi sig'imida. Xo'p, 10X'ga trekerga qo'yilyapti, Damas'ga qo'yilyapti. Hozir yangi chiqayotgan mashinalar, keyin yana nimalarimiz bor bizga? Hamma turdagi mashinani qo'yib beramiz chiroyli qilib. Luboyga qo'yib berasizlar. Chiroyli qilib qo'yib beramiz. Do'stlar, endi hamma telefon nomerini so'raydi. To'g'ri, Sherzodjon aytadi, o'zi aka ko'p odam telefon qiladi. Nabodo so'rab adresni aytib beraman, qo'yaman deydigan bo'lsalaringiz ham yoki Google lokatsiyada Sherzod propan metan deb yozsalaringiz chiqadi. Hozir adres Marg'ilon shahar
Şu Anvar Qassob ko'chasidan to'g'ri kirsangiz, oxiridagi, o'sha oxirida shetda, to'g'rimi? Ko'chaning oxiri shetda. O'zi propan yozib bergan yo'lga, to'g'rimi? Lokatsiya bo'yicha kelsa bo'laveradi. Ha, lokatsiya. Google da Sherzod propan ustanovka deb yozilgan. Yozsalaring chiqadi lotincha harflarda. Endi nomer to'g'risini shunday qo'ymaymiz, chunki oldingi ustaning videosini nomer qo'ygandan keyin usta bechora call center ochib olishga to'g'ri kelib qopti. Chimmi hamma kechasi yu kunduz telefon qilib bezovta qilishyapti, aka ish qildirishmayman deb. Nomerni oldirib berishdi. Shuning uchun lokatsiya bo'yicha kelaverasiz do'stlar, narxlar ko'rlaydi. Sog' bo'linglar. Rahmat.